assalomu alaykum hurmatli youtube kanalimizning a'zolari sizlar bilan kamina shahzod zoirov bugun siz aziz kuzatuvchilarimiz bilan sog' salomat diydorlashib turganimdan benihoya xursandman kanalimizdagi videolar orqali nutqini rivojlantirayotgan kuzatuvchilarimizning izohlarini o'qib sizlarga foydamiz tegayotgani bizni quvontirayotganini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman aslida to'g'ri gapirish o'zi bizning hayotimizda juda zarur va muhim bo'lgan omillardan biri hisoblanadi biz atrofdagilar bilan muomalaga kirishar ekanmiz o'sha insonning qanday holatda ekanligini bilish biz uchun muhim insonlarga ta'sir o'tkazishning eng qulay tomoni bu shirin so'zdir biz sizlar bilan bugun shirin so'z haqida gaplashamiz xalqimizda yaxshi so'z jon ozig'i yomon so'z bosh qozig'i degan maqol bor shu maqolga amal qilib yashash nafaqat suxandon boshlovchilar balki har bir inson uchun kerakdir lekin ba'zi insonlar shirin so'z gapiraman deb til yog'lamalikka yo'l qo'yib qo'yishadi shuni alohida ta'kidlab o'tish kerakki biz gapirayotganda nafaqat so'zlarga e'tibor berishimiz kerak balki o'sha so'zlar yurakdan chiqayotganiga ham e'tibor qarating siz qachonki gapirayotganda yurakdan foydalansangiz hech qachon ortiqcha gapirishga to'g'ri kelmaydi to'g'ri gapirish deganda de, ko'z oldingizga nafaqat so'zlarni ustalik bilan terib gapirishni balki shunday insonlar bor sukut saqlab ya'ni jim turgan holatda insonlarni qalbidan joy oladi shunday ekan biz qaysi paytda sukut saqlab qaysi paytda gapiradigan gaplarimizni yurakdan chiqarishni bilsak gapirish san'atining yigirma foiz qismini to'g'ri bajarayotgan bo'lamiz bu hayotda ideal insonni o'zi yo'q xato hammada bo'ladi biz yuqorida aytilgan tavsiyalarni bajarish paytida albatta xatolarga duch kelasiz shunday paytlarda siz muloqot qilmoqchi bo'lgan insoningizni yaxshilab bilib oling u nimalarga qiziqadi bo'sh paytlarda qanaqa mashg'ulotlarni sevib bajaradi shu haqidagi ma'lumotlarni bilib u insonni oldiga borganingizda u yaxshi ko'radigan narsalar haqida gapirsangiz xatolarga kamroq duch kelgan bo'lasiz yana bir tomonini alohida aytib o'tish kerakki gapirish san'ati ko'p hollarda ilohiyot bilan bog'liq bo'lgani uchun siz insonlarga qanchalik ta'sir o'tkazmoqchi bo'lsangiz u insonni birinchi navbatda siz yaxshi ko'rishingiz kerak atrofdagilaringizga yaxshi taassurot qoldirmoqchimisiz demak atrofdagilaringizni yaxshi ko'rishingiz kerak omma oldiga chiqib nutq so'zlamoqchimisiz sizni eshitib turgan insonlarning auditoriyaning har birini siz hurmat qilayotganingiz ularga bo'lgan muhabbatingiz ko'zingizdan bilinib turishi kerak ko'zdan qanday ko'rinadi deydigan e, insonlar bo'lishi mumkin ko'z bizning kayfiyatimizdan eng birinchi bo'lib energiya tarqatuvchi a'zolarimizdan biri hisoblanadi sizni tilingizdan chiqqan so'zdan ko'ra ko'zingizdan tarqaluvchi ichki olamingiz insonlarga ko'proq ta'sir o'tkazadi ko'zimizni qanday tarbiyalashimiz mumkin degan insonlar uchun bitta sirni ochaman agarda shu sir yoqsa layke bosib qo'ying so'z boyligimizni oshirish uchun qancha ko'p kitob o'qisak ko'z boyligimizni oshirish uchun ham shuncha ruhan poklanishimiz kerak ya'ni qarang o'zimizni qancha noqulay his qilgan joyimizda biz qancha samimiy gapirsak ham o'yin kulgu bilan gapirsak ham baribir ko'zimiz noqulay bo'layotganimizni sotib qo'yadi shunday ekan siz borayotgan joyingizga hali bormasingizdan turib moslashib oling yaxshi gapirmoqchi bo'lgan insoningizni unga gapirmasdan turib birinchi yaxshi ko'ring ich ichingizdan yaxshi ko'ring shunda ruhan poklanganingizni his qilasiz va borgan joyingizda noqulayligingizni sezdirmaydigan ko'z sizda ham paydo bo'ladi misol keltiraman mashhur qiziqchi boshlovchi aktyor yoki notiqni birdaniga ko'chada ko'rib qoldingiz xuddi bir qarindoshingizni ko'rganday bo'lasiz to'g'rimi nimaga shunday chunki ular ekran orqali yoki sahnada o'z ishini samimiy bajarib qilayotgan ishiga gapirayotgan gapiga o'zi ham ishonib ko'zi orqali sizga ta'sir o'tkaza olgan shuning uchun uni siz qarindoshingizday taniysiz lekin u sizni tanimaydi va u aynan shuning uchun ham mashhur hisoblanadi lekin yana bir e, ilohiy tomonni sizga aytib o'taman bizni gapirayotgan gaplarimiz sizni gapirish san'atingizni rivojlantirishingiz uchun bir sababchi bo'ladi xolos eng asosiy narsa sizning oiladagi muammolaringiz sizning oiladagi oilaviy e, munosabatlaringiz oilangizga qilayotgan muomalangiz bu jarayonni sizga bir olimlardan eshitgan gapim orqali tasvirlab beraman ya'ni agarda sizni pulingiz kam bo'lsa pulni pulga yetkaza olmayotgan bo'lsangiz ishlaringiz yurishmasa demak sizni otangiz bilan munosabatlaringizda kamchilik bor agarda obro' e'tiborda insonlar bilan muloqotga kirishishda muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa demak sizni onangiz bilan munosabatlaringizda kamchiliklar bor shuni yo'lga qo'yib yuqorida aytganlarimni birinchi oilaviy munosabatlarda qo'llasangiz o'z uz o'zidan sizga barcha eshiklar ochilganiga o'zingiz ham hayron bo'lib qolasiz ishonavering endi izohlarga o'tamiz bir foydalanuvchimiz to'g'ri gapirish san'ati bo'yicha berayotgan bilimlaringizni amaliy tarzda ko'rsating degan taklifni beribdilar xo'p bo'ladi o'zi anchadan buyon shu loyiha ustida ish olib borayotgandik lekin besh oycha avval shunga o'xshash bir youtubeda loyihani ko'rib qolganim uchun o'g'irlanganday bo'lsachi deb o'ylab turgandim lekin mana yaqinda harakatni boshladik yana ko'rishga qulay bo'lishi uchun hazilomus tarzda tayyorlab e'tiboringizga havola etmoqchimiz bu ko'rsatuvimiz boshqa ko'rsatuvlarimizdan farqli ravishda ko'chada tasvirga tushiriladi uyog'ini ko'rsatuvimiz tayyor bo'lgandan keyin insonlar bilan har xil vaziyatdagi muloqotlarimizni hazilomuz muloqotlarimizni tomosha qilishingiz mumkin aytib qo'ydim kesib tashlaysiz shu ishdan bo'sh paytlaringizda kayfiyatingizni ko'taruvchi bir ko'rsatuv bo'ladi deb umid qilaman sizdan talab etiladigan narsa shu e, izohlarda o'z fikringizni qoldirib maslahatlarimiz kimgadir yordam berishini sezib qolguday bo'lsangiz o'sha insonga bu videoni yuborib agarda sizga foydali bo'lgan bo'lsa layk like, agarda foydali bo'lmayotgan bo'lsa yoqmasa mayli dilayk qo'ysangiz ham shu ko'rsatuvimizni boshqalar ham ko'rib foyda olishiga hissangizni qo'shsangiz bo'ldi qilayotgan yaxshi ishlarimizning savobi barchamizga kifoya qilishini yaratgandan so'rab sog' salomat bo'ling deymiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh